Aytishimiz kerak, studiyamizga Buxoro viloyatidan tashrif buyurganlar. O'z yo'nalishiga, o'z uslubiga ega ijodkor Elbek Jabborov. Marhamat. Uzolmasman ko'zimni hech taqiqular lolingdin nasib etgaymikin jonon menga chashmiz lolingdin. Uzolmasman ko'zimni hech taqiqular lolingdin nasib etgaymikin jonon menga chashmiz lolingdin. Seni ko'rganda balqulda qolib barmoq yalay turman, qachon yetkaymikin totmoq uchun ul qatra bolingdin. Uzolmasman ey ko'zimni hech taqiqular lolingdin. Yonib otashdaman hicron, o'ti kuydirdi-ku bag'rim. Tusharmu soya boshimga sening nozik niholingdin. Qaro ko'zing, qaro qoshing meni hayratga solmoqda. Desam andoza olgaymush qaro zulfing mitolidin. Uzolmasman ey ko'zimni hech taqiqular lolingdin. Ijozat aylagay mumkin o'zimga esdaliklar deb, chizarga suratingni bir surab ko'rsam hilolingdin. O'shal sherozni janoni o'zingsan asli ortolmas Samarqandu Buxoroni mahosi bitta holingdin. Uzolmasman ey ko'zimni hech taqiqular lolingdin. O'shal sherozni janona o'zingsan asli o'rtolmas Samarqandu Buxoroni bahosi bitta holingdan. Umrlar ko'p davom etsa va hatto keksayib qolsam yasharga talan shokir nasib etsa visolingdin. Uzolmasman ey ko'zimni hech taqiqular lolingdin. Uzolmasman ey ko'zimni hech taqiqular lolingdin. Qoyil. Assalomu alaykum. Assalomu Xush alaykum. kelibsiz aka. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Buxorodan tashrif buyurdingiz. Buxorodan. Keldik. Sherzod, ona shahringiz Buxoro. Tomoshabinlar bilan aka. Assalomu alaykum. Sog' salomatmisizlar? Ko'rishganimizdan xursandmiz. Buxorodan hammaga alangalik salomlar bo'lsin. Buxorodan salomlab keldingizmi? Shashlikchi, qizil shashlik. Bor, bor.